Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Aziz tinglovchi. Hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bir opaxonim suhbatidan. 29 yoshimda to'xmatga qoldim. Erimning bo'lmag'ur rashqi yo'q narsaga uni ishontirdi. 3ta bolam bilan ota uyimga buzuk nomini olib qaytdim. Otamga o'zimni oqlash uchun Qur'on ko'tarib chiqdim. Qo'limdan urushib olib qo'ydilar. Men 40 yil xalqning bolasini o'qitgan odamman. Million xil odam bolasini ko'rdim. Ingichka tomiringda nima o'y bor? Buni bilaman. Buzuk emasligingni ham. Chunki zotimda yo'q. Haromdan yegizmaganman. Qoningda yo'q. Onang to'g'ri oyoq, to'g'ri xayol. Sen ham uni bolasisan. Men senga ishonaman dedilar. Qo'shni chiqdi. Ko'chani gapini ko'tarib. Odamlar shunaqa o'ylayaptikan-ku, deb yana fug'onim falakka chiqdi. Bir o'shanda odamlar nima deyapti deb yashaydigan paytim ekanda. Ahmoqlik qilishimga bir baxya qoldi. O'z jonimga qasd qilmoqchi bo'ldim. Shayton yo'l ko'rsatdi. O'lsang, eringni ko'zi moshdek ochiladi. Uvolinga qolganini tushunadi. Gap so'zlardan qutulasan. Ket shu yolg'onchi dunyodan. Arqonni endi bo'g'zimdan o'tkazib, stolni tepganimda Xushyor padara buzrukvorim chopib kirib qoldilar. Nazarkarda odam edilar. Ko'zlarida alaqanday g'amni ko'rdim. Bitta qalang'i qasang'i, o'zining fikri yo'q. Kim nima desa ishonib ketaveradigan kalta o'y erni deb o'zingni osishgacha borgan ekansan. Demak, o'zing ham kalta o'y ekansan, qizim. Yashashning mag'zini tushunmabsan. Nega senga Alloh 3ta bola berdi? Nega seni ularga ona qilib sayladi? Shularni o'ylamadingmi? Endi bu yog'iga yashaysan. Hayot o'zi sekin qo'lingdan ushlab aqlingni tanitadi. Bu ering bilan ham yarashib ketasan. Bolalaring ulg'ayadi. Biroq hayot bir narsani senga o'qittiradiki, o'zining narxi bitta erdan qimmat ekanligini senga anglatadi dedilar. Qo'limdagi arqonim xol bo'lib, shu so'zlarni eshitib o'tirdim. Shundan keyin ko'p vaqt o'tmadi. Erim yalinib keldi va yarashdim. Yana bir farzandim tug'ildi. Pulim ko'paydi. Va odamlar orasida obro' topdim. Hech kim o'sha meni o'zimni osishga undagan voqeani qayta eslamadi ham. Go'yoki u tushimda bo'lib o'tgandek edi. Biroq erimdan ko'p kuydim. Bir ichib militsiyaga tushadi. Bir giyohvand moddalar iste'mol qilib, tanbal va turgan bitgani g'alva insonga aylandi. Oila va ro'zg'or o'zimning zimmamda edi. Bozorma bozor kezib, 2 qavatli uylar qurdim. Sog'lig'im yaxshi emasdi. Jigar xastaligiga chalindim. Shunday bo'lsa-da, tirikchilik na iloj. Musofirman-ku, kim tanib o'tiribdi deb Turkiyada mollar solingan og'ir qoplarni yelkamda olib ketaverardim. Jabrini keyin ko'rdim. Erim kunlarning birida ichib kelib, jigarimga tepdi. Bolalarim zo'rg'a ajratib qolishmaganda bilmadim nima bo'lardim. Ko'z oldimdan otamning siymosi, quloqlarim ostida gaplari o'tdi. Hayot hali o'z narxini senga anglatadi. Ertasi kuni uning telefonda kimgadir gapirayotgan gaplarni eshitib qoldim. Jigariga tepdim ataylab. O'lmadi. Joni qattiq ekan zormandani. Uning boshqa ayol bilan munosabati borligini bilardim. Tishimni tishimga qo'ydim. Ichib kelib,
Uyumni bo'shatib qo'y. Uylanaman deb vaysada. Yana otamning so'zlarini esladim. Endi yashaysan. Aqling kirishi uchun ham yashashing kerak. Bitta er va bugun gapirib ertaga unutadigan odamlarning gap so'zi deb o'zingni osmoqchi bo'lganing xato ekanligini anglashing uchun ham yashaysan endi qizim. Bolalarim bilan erim uyda yo'qligida qo'lga ilingan narsalarni oldik-u ijaraga uyga chiqib ketdik. Shu voqeaga ham 6 yil bo'libdi. Shu vaqt ichida Allohga tavakkal deb yashadim. Ikki farzandimni o'qishga joyladim. Qiz uzatdim, to'ylar qildim, nabiralar ko'rdim. Erim mendan keyin uyni, batareykalarini, armaturalarini sug'urib ichdi. Qo'liga ilingan narsani sotdi. Keyin o'zining tirikchiligi uchun Rossiyaga ketdi. Endi telefondan xabar yuborib, bolalariga va menga yalinadi. Qaytsalaringiz, bir oila bo'lib yashaymiz. Hayot shunday qimmat narsa. Sog'liq bebaho. Umr o'tkinchi gap so'zlardan ko'ra muhimroq, falsafalarga to'la. Rostdan ham hammasi o'tadi. Gap so'zlar ham, yaxshi voqealar ham, umrning o'zi ham. Xulosa har kimning o'zidan. Oqqa ko'chiruvchi Ummu Zaynab Ummu. Tamam. Hikoya Ummu Zaynab Ummuning shaxsiy Telegram kanalidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.